Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamizda sizlarga ustoz san'atkorimiz Yayra Abdullayeva haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Yayra Abdullayeva 1930-yil 14-avgust Toshkent shahrida tavallud topgan. Aktrisa hayoti davomida 100 dan ortiq turli tuman rol ijro etib, o'z ustida tinmay ishlagan zabardast aktrisa sifatida xalq mehriga sazovor bo'ldi. Milliy dramaturgiyamiz yetuk namunalaridan Abdulla Qohorning Shog'i so'zanasida Hafiza, Og'riq tishlarda Humoroq, Hamzaning Boy ila xizmatchisida Gulbahor, Shayx Dodaning Mirzo Ulug'bek spektakllarida Gavhar Shodiyev, Izzat Sultonning Noma'lum kishida Turg'unboy, Boybekning Qutlug'xon va Gulnur kabi rang barang obrazlar aktrisa mahoratidan dalolatdir. Aktrisa sahnadagi faoliyati bilan bir qatorda kino, televideniye va radioda ham betakror rollar ijro etdi. Jumladan Boy ila xizmatchida Gulbahor, Stadionda uchrashamizda Rano, Opa singili Rahmonovalarda Dildor, Hamzada Saodat hamda birinchi o'zbek telefilmi Azizaxonda Azizaxon, Zaynab va Omonda Zaynab, 7-chi o'qda Xonim kabi rollari kino san'atimiz yutuqlaridan hisoblanadi. Yayra Abdullayevaning sermazmun va samarali ijodiy faoliyati davlatimiz tomonidan 1964-yil O'zbekiston xalq artisti unvoni, Do'stlik, El-yurt hurmati ordeni